Diqqat! Pensionerlar uchun muhim yangilik. Yangi yil arafasida pensionerlarni quvontiradigan bir nechta katta o'zgarishlar muhokama qilinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 2026-yildan boshlab pensiyalar oshirilishi rejalashtirilmoqda. Bundan tashqari, yangi yil munosabati bilan bayramona qo'shimcha to'lov berilishi mumkin. Eng e'tiborli jihati shundaki, pensionerlarni ayrim soliqlardan ozod etish masalasi ham ko'rib chiqilmoqda. Agar bu qaror tasdiqlansa, bu pensionerlar uchun katta yangilik bo'ladi. Ushbu videoda siz pensiyalar qanchaga oshirilishi mumkinligi, bayram tuhfasini kimlar olishi va qaysi soliqlardan ozod etilishi rejalashtirilayotgani haqida batafsil ma'lumot olasiz. Videoni oxirigacha tomosha qiling, chunki eng muhim yangiliklar oxirida. Agar foydali deb hisoblasangiz like bosing va shunday muhim xabarlardan xabardor bo'lish uchun kanalga obuna bo'ling. Diqqat qiling, 2026-yilda O'zbekistonda davlat xodimlari ish haqqi, pensiya va nafaqalari miqdori kamida 6-7% ga oshirilishi belgilangan edi. Shu bilan birga kelasi yilda davlat idoralari byudjetdan qancha pul olishi ma'lum qilingan. Pensionerlar yer va mol-mulk solig'idan ozod etildimi? So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda pensionerlar yer va mol-mulk solig'idan to'liq ozod qilindi degan xabarlar tarqaldi. Soliq kodeksining 421-moddasiga ko'ra pensionerlar mol-mulk solig'idan imtiyozga ega. Biroq bu imtiyoz faqat ularga tegishli turar joyga va uning 60 kvadrat metrgacha bo'lgan qismigagina tatbiq etiladi. Yer solig'i masalasida esa bunday imkoniyat hamma pensionerlarga emas, balki faqat yolg'iz pensionerlarga beriladi. Qonunchilikda yolg'iz pensioner deb yolg'iz o'zi yoki voyaga yetmagan yoki nogironligi bo'lgan bolalari bilan yashovchi shaxslar tushuniladi. Imtiyozdan foydalanish uchun pensioner pensiya guvohnomasi yoki pensiya jamg'armasidan ma'lumotnoma, mahalla fuqarolar yig'ini tomonidan beriladigan ma'lumotnomani soliq organiga taqdim etishi yetarli, deyiladi xabarda.